Xo'sh, assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilab bittadan laykni bosaveramiz. Hozir bambuk xalatlarni katta razmeri, o'rta razmer har xilidan bor. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Ozginagina o'zi tezda tanishtirib o'tib ketamiz. O'rtoqlar, bitta iltimos, bitta laykni bosib kanalni o'sishi uchun bittadan yordam qilib yuborasizlar. Va sizlarga yaxshi narsalar ko'rsatib o'tiramiz. Mana shu Telegram kanal, shu xullas nomerni qo'yamiz. Zakazni beraverasizlar. Hamma viloyatlarga доставка bor. Narxi arzon, оптом narxini qo'yyapmiz. Maza qilib foydalanib olasiz, o'rtoqlar. Iltimos, bittadan layk bosib kanalni o'sishiga yordam qilib yuborasizlar. Bo'lmasam, xo'sh, mana bo'lmasam hozir xalatlarni ko'rsatyapmiz. O'zi mana shu обзор hammasi bir xil narx. Nechi pulida? Nima qilavering, ko'ringaningiz yo'q. Narxini aytavering. 140 ming ekan. Xo'sh, o'rtoqlar, mana shu narsa, razmerini aytib yuboring. Mana necha edi? Esdan chiqib qoldi mana. Razmerini aytib turavering. 46 dan 52 gacha razmer, xalatni bambukni qaranglar, apalar, singillar, akalar, ukalar. Bu ichi haligi ikkiga bo'linib ketmaydigan yaxshi materialdan bu. Tikuvlari zo'r, xullas mana yangi modelga qarab shu har xil xalatni o'zi nimasi o'zgarib chiqaradi. Buni ranglari, fasoni boshqa, gullari demoqchiman, так bir xilda. 46 dan 54 razmergacha deyishdi, manimcha. Xullas zo'r narsa, olib foydalanaverasizlar maza qilib. Narxi arzon, 75 ming so'mdan standartiga bosaverasizlar mana shu hammasi. Оптом пачка narxi mana ko'ryapsizlar. Xo'sh, eng qiziq narsa mana shu yo'paradagi xalatimiz borku, hech kimda yo'q razmerda 54, 55, 54, 55 razmer bo'ladi mana shu yo'paradagi. Mana shu ko'rdilaringmi? Narxi zo'r buni ham. Eng zo'r narxlarda, o'rtoqlar. 80 mingmidi u? 80 ming so'mdan bo'lyapti shu yo'paradagilar. Telegram kanal nimalar qo'yib qo'yapmiz, ahamiyat bilan nima qilaveramiz. Xo'sh, endi mana yerda zamoklisi bor, mana velikan xalatlarni. Mana velikan xalati zamoklisi bor, keyin tugmalisi bor. Tugmali bilan zamokli narxi farqi bormi, yo'qmi? Necha pulga разница qiladi bu? Bu 95 bo'lsa, 95 ming, 54 60. Ha, 54 60 gacha 95 ming so'm. Tugmalichi? 110 ming. 110 ming so'mdan tugmalilar, mana tugmalilar. 60. 54 dan 60 gacha tugmalilar. 110 ming so'm dedingiz a? Ha. 110 ming so'mdan. O'rtoqlar, gazini bosa olasiz. Omon biz bu xalat bilan misol men 4 yil, 5 yildan beri biladigan bo'lsam, bir 4 yildan beri bilaman. Xalatlari zo'r, razmeri misol kichkina unaqangi qilib olinmagan. Qaytlardadir xalatlar bor, men sizlarga ochig'ini aytaman. Bu sohada o'zi anchadan beri yuribmiz. Razmerdan urib, materialni arzonni qilib turib, narxlarni sal arzon qilib sotishlari mumkin. Lekin bu haligi ajrab ketmaydigan bambugi, guli ham hech qayerda topilmaydigan gullardan asosan olingan. Shuning uchun narxlari zo'r. Olib foydalansangiz bo'ladi, maza qilib kiysangiz ham bo'laveradi. 75 ming, 80 ming so'm, 110 ming so'm tugmali, 60 gacha razmer. Zamokli kim xohlasa, mana ko'ryapsizlar, zamokli esa 95 ming so'mdan bosaverasizlar gazni. Mana двойка lar necha puldan oldi? 120 ming. 120 ming so'm. 120 ming so'm двойка, 3 ta razmer. O, buni ham mana shu uzuni ham bor ekan. Bunisi necha pul bunisi? O'sha ham, u ham 120 ming, o'sha 52sida, u tepagagi 50 Ha, 50 ga bu. Razmerga qarab bo'yi eni O'sib ketaveradi. Razmeriga qarab bo'yi uzunlashib ketaverar ekan. 120 ming so'm. Zo'r narsa bu. Tayi bambukli. Buni menimcha bir 2 yil oldin yangilik qilib chiqarishgandir. 2 yil oldin adashmasam. Yangilik qilib chiqarilgan. Zo'r narsa. Maza qilib foydalanasizlar. Bosinglar gazini. Оптом o'zini narxlari mana shu yerda sotilyapti turgan narx. Aytsalaring, любой joyga bang'illab chiqarib berib turaveradi. Bittadan laykni bosib kanalni qo'llab yuborasizlar, o'rtoqlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. Xalatlarning eng оптом joyi mana sizlarga. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.